2800 dollarga samomo ekanini ko'rganmiz, polnosti avtomatlashgan. Konkret hammayo joyda, hatto mana pilisos komplektida hamma narsasi bor. Hech qanday ortiqcha kamomat yo'q, ortiqchasi bo'lsa borki. Samomo eka hatto qutisi bilan, ya'ni tayyor bankomat holatda shunday qo'ysangiz bo'ldi. Utuplyonni qilingan va mana yerda maxsus lampochkasi bor. Bu lampa nom esimdan chiqdi. Ista degan. Shu lampani qo'ysangiz, bu yerda datchigi bor ekan, avtomat o'zi regulirovka qilar ekan. O'zbek so'mlarini hammasini yangi eski pullarni tanir ekan. 2800 dollar. O'rtoqlar, skidka narxi. Islom Jurayev kanalidan ko'rdim. 2800 dollardan bor ekan desangiz, shu pena ham hamma narsa ximiyalarni ham sepadi. Ayni paytda Toshkentdamiz. Toshkentda Erkin posti oldidamiz. Ya'ni Erkin posti oldi 300 metr uzoqlikda. Telefon nomerlarini ekranga qo'yib qo'yamiz. Bularda asli shlakoblok uskunalarini Xitoydan keladigan har qanday zavodskoy uskunalar bor. Eng arzon narxdagilari. O'sha yerda 300 metr uzoqlikda Erkin posti joylashgan. Bu taraf pastda Chinni bozorning oldida. Telefon qilsangiz lokatsiya tashlab berishadi. Shlaka bloklarda bir kuniga o'rtoqlar 7000-8000 dona g'ish quyadiganlari ham bor. Polniy avtomatlashgan liniyasi. Va bularda generator ham bor ekan. Video davomida to'liqroq ma'lumot beramiz. Hozir Firdavs akamiz bizga tushuntirib berishadi. Mana shu Asia Techno Group'ga kelganmiz. Xitoy bilan prямой ishlashadi. Firdavs akamiz, aka yana bir bor assalomu alaykum. Aka keldik uzoqdan. Boshqatdan bir tushuntirib berasiz. Bizga aytdingiz, hozir narx-navosi arzonligi, optimligi haqida va optimchilar bilan birga ishlashingiz haqida. Bo'lmasam yana bir qo'l tushuntirib beramiz. Generator, shlakoblok va samomoyka bor ekan. Albatta, bir boshdan tushuntirib beramiz. O'rtoqlar, bir qo'l ishlab chiqarish quvvati va narxiga to'xtalib o'tamiz. Firdavs aka, qaysi birdan boshlaymiz? Xo'p. Bu hozir oldimizda turganlar, bular avtomat. Avtomat tomonda turibdi. Bular avtomat 12.5000, 16.5000. İki xil. Hozir nimaga sabab? Mana yoyilgan variant. Da, yoyilgan variant. Bu to'plangan ekanda bu taraf. Da. Agar yoyilsa, mana shunday holda ko'rinishga keladi. Agar orqasidan paddon tortadigani bilan bo'lsa, i raslatga qiladigani bo'lsa, uch qator qilib 16.5000 chiqadi narxi. 16.5000. Agar menga shart emas bu desa, agar soddalashtirilgan avtomat variantimiz bor, 12.5000 qilib beramiz. 12.5000. Mana bular 12.5000 qilib beramiz. 12.5000. Nechta g'ish quya oladi? Bu soatiga 300-320 ta quyadi, sinalgan. Bu o'sha bizdan olib ketganlar, shuncha chiqardik mahsulot. Bu kitobda yozilgan emas, realni chiqargan kolleksiyasi. Realni quygan. Da. Uni komplektida bitta mishalkasi, 1.5 talik, 1.5 kubalik, ya'ni ikkita qolipi, bitta zaborni qolipi bo'ladi, tumma qolipi, i shlakoblokni qolipi bo'ladi. Tushunarli. Mana bu yoqda orqasida turibdi buni mishalkalari, hamma komplekti bor. Mishalkalari ham juda qalin bo'lar ekan temirlar. Dastavka, ustanovka, servis xizmatlari hammasi ichida bo'ladi. 12.5 mingga olib borib ishlatib ko'rsatib beramiz. Bu nechta chiqaradi aka? Bu soatiga 400-420 ta, 10 soatga hisoblasa 4000 tadan oshiqroq chiqaradi. Agar 2-ta smenada ishlasa 7000 ta, 7.5 ta mahsulot bemalol chiqarish mumkin 5 ishchi bilan. Polniy avtomat bo'lsa 16.5 bo'ladi. Da, polniy avtomat 16.5 bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, gidravlikasidanmiz. Bu bordyor, trotuarni plitka ishlab chiqaraman deganlar uchun 20 tonna presi aytgan kachistvani bemalol chiqarib beradi. Ya'ni sifatli preslar beradi. Da, sifatli preslar beradi. Juda ham bu avtomat bu ham yurishdi. Bu avtomat. Bu avtomat. Avtomat ishlaydi. Narxi nech pul? Bu 17.5 qilib beramiz. 17.5 ichida bitta mishalka, lenta, maslinli nasos, gidravlikasi, ya'ni apparat va ikkita qolip bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Da, hammasi ichida. Shunaqa. Arzonroq variant kerak deganlar uchun mana 10.5 mingga qilib beramiz. Bu ham avtomat, paddon orqasida o'zi tortadi. Motorni kilovatlari, motorni rasxodlari bularga nisbatan kamroq, i kilovatlari ham pastroq. Bu 10.5 ming, nechta g'ish qiladi? 10.5 ming. Bu 250 ta, 280 ta soatiga chiqarib beradi. Soatiga 250 ta, 280 ta. Tushunarli. Bu mana mishalkasini abiyomi sal kichkinaroq bo'lgani uchun kolleksiyasi, agar u yana mishalkani katta qilsa, rastvorni yetqarib berib tursa, buni ham kolleksiyasi oshadi. A, bu ham ishlab qo'yaveradi, faqat rastvori. Qo'shimcha matrisalar ham bormi? Qo'shimcha matrisalarimiz bor, 1.2lik, 1lik, 1.3lik, 1.5liklardan qilingan. Zavodskoy hammasi Xitoyda. Chunki bizani metal bilan Xitoyning metali farq qiladi. Bizani metalda 60 mingda chiqarsa kolleksiyasi, masalan,
Xitoyning metalda 100 ming tabe mol chiqaradi. Salkam dvoynoy, 2 barobar ko'p. Salkam 2 barobar ko'proq chiqaradi va sifati buzilmaydi. Bemalol. Qoliblar necha pul narxda? Mana bu bunaqa. Qanday? Xo'p, qarang. Qoliblarini 750 dollardan boshlab, avtomat stanoklarimizga 1200 dollargacha bor. 750 dollardan 1200 dollargacha bor. Apparatga qarab narxlar o'zgaraveradi. Tushunarli. Ruchna apparatlarimiz yerga qo'yadigan, yerga qo'yadim, qo'yaman deganlar uchun bemalol. Ha, bu haligi sepli o'zi yurib quya degan. O'zi yuradi. Tamam, ishti bo'ladi, ishtdan boshqarib o'zi yurib ketadi. Bular necha pul? Qo'lda tortib yurish shart emas. Bu narxi 4,5 ming. Kuniga patchiklar uchun skidka qilib beramiz. Skidkasi bor, nechta qish kuladi? Bu kuniga 1,5 mingta 1800 ta quyganlar bor. 2000 tadan oshib quygan odamlar bor. Endi ishchini ishlashga bog'liq. Sal buni qo'l mehnati ko'proq avtomatga nisbatan o'shani hisobiga ishchilarga bog'liq. Ha. 4,5 ming, ya'ni skidkasi bor deb aytishyapti. Bu o'shani paddonga qo'yadigan. Bu paddonga qo'yadi. Paddonga qo'yadi bu. Endi yerga qo'yadigan bilan paddonga qo'yadigan baribir sifatida ozgina aytib o'tamiz, razistasi bo'ladi. Paddonga qo'yadigan sifatliroq qo'yadi. Sifatliroq qo'yadi. Chunki tagi ham tekis bo'ladi, i vibratsiya ham yaxshi beradi. Yaxshi joylashadi. Shuning hisobiga bu sifat yaxshiroq chiqadi. Bu uje legendarni apparatimiz mashhur 12 ta viloyat bo'yicha. Asosan Surxondaryo, Qashqadaryo. Buni ham narxi 4,5 ming kam bor. Bu yo'q, buni narxi 4 ming, hozir skidkada 3800 qilib beramiz dastavka ustamalar bilan. Bu 3800. Vo, bir joyda turadigan 3800 ekan. Yana nimalarimiz bor aka? Firdavs. Bu ham shlaka bilan quyadigan. Bular kilovatlari 3,5 kilovat, 3 kilovatdan bunga nisbatan buni sifati yana yaxshiroq chiqadi. Kilovatlari kattaroq bo'lganini hisobiga buni narxlari 5300, 5100 qilib beramiz skidkasi bilan. Tushunarli. Ichkarida yana qo'shimcha zapchastlar, ya'ni sizga qandaydir servis xizmati yoki nimadir kerak bo'lsa, vo qo'shimcha avtomatlashgan liniyalarigacha bor ekan. Ha, bor. Bu lentalari, shitlari, masalan, ichkarida olib kirib qo'yganmiz, yo'da motorlari ama şu şey slaka blokka nimalar kerak bo'lsa, hamma zapchastlari bor. Ha, servis xizmati ham bor ekan. Ha, bu yerdan o'tib ko'rsatsangiz bo'ladi. Qani bir ko'rsatib qo'yaychi aka. Telefon nomerlari ekranga qo'yganidek, o'rtoqlar, bemalol murojaat qilasiz. Qo'shimcha motori, reduktori hamma yo'g'i bor ekan. Da, balonlar, lentalar, vibrator, motorlar, salnik, pachivnik hammasi bor. Hammasi bor. Manularchi, bular o'sha haligi bir joyda turib qo'yadigan paddonga qo'yadi. Bular paddonga qo'yadigan apparatlarimiz. Aytgancha paddon ham bor-a? Paddon ham bor. O'zlaringda o'sha. O'zimizda bor. Nima deydi? Konteyner polidan qilingan. Shu mijozlarga qulaylik bo'lishi uchun paddonni ham olib kelib qo'yganmiz, shu o'zining narxida beramiz. Birgalikda shu apparat bilan ortib yuboramiz. Bu narsa nima? Bu samomsluzhniy moyka. Samomoyka. Samomoyka da. Bunaqa ham sotyapsizlar? Ha, bu endi. Narxi necha pul? Bu 3000-3200 sotilgan, hozir skidka ketyapti. 2800 komplekt qilib beramiz. Bu komplekt deganda nechta mashina yuvadi bu? Ya'ni nechta mashinaga mo'ljallangan? Bitta boks uchunmi? Bitta boks uchun mo'ljallangan. Xo'p, hozir bitta boks uchun mo'ljallangan 2800 dollar. Da, plisoslari hammasi ichida. Ha, ko'rib turibman plisoslarni. Termoizolyatsiya qilingan, bemalol issiq sovuqda ishlayveradi, unaqa lampochkalari bor. Gradusni bemalol ana yerda belgilab qo'yadi. O'shanga qarab gradusni bu ichida ta'minlab beradi. Bemalol minus 10 gradus, minus 20 gradusda ham ichkarida plus 5 ni saqlab beradi. Bu eski pul yangi pulga mo'ljallangan. Bemalol olaveradi. 1000 so'mdan boshlab. Programmalashtirish muammo emas-ku. 50 ming so'mgacha. Bu aka tipa kak bankomat qo'yib qo'ysa bo'ldi, ishlaveradi. Na, tipa kak bankomatda tepada nimalari bor? Xuddi kak moykada shlanglari bor, ikkita penaniki, suvniki. Penaniki ham nimaga mo'ljallangan? Qancha uzoqdan sepsangiz agar shuncha yaxshiroq effekt berish uchun qisqa qilingan suvnikiga nisbatan. Ha. Ko'pchilik shu narsaga e'tibor bermaydi. Bu eng qulaydi. Boksla masalan 4 metr bo'lib qoladi-yu. Mana yaqindan sepsa agar penani effekti yaxshi bermay qoladi. To'g'ri, bir joyga, oz joyga sochib qo'yadi. Oz joyga sochib qo'yadi, i loyni ham yaxshi tushirmaydi. Ha, uzoqdan sepsa agar yoyilib sepadi. Yoyilib sepadi, i effekti ham o'shanga qarab yaxshi bo'ladi. O'shaning hisobiga shunaqa qilingan. Qoyil aka, mana bu narsa ham yangilik, zo'r narsa bo'ldi. Italyanski zborga, lekin motorlari, pompalari hammasi italyanski. Bo'ldi, videoni boshda bu haqda to'liq ma'lumot beramiz aka. Zo'r. 2800 dollarga juda ajoyib narx. O'rtoqlar, qiziq bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, sizdan chiqmasin videoga.
Shu joycha, shu joyni kecha ko'rganlarga rahmat aytaman, erinmasdan. Bora, sizlardan xursandmiz.